карда гузаштаги ҷош ин аму рафтунда зеркомстаги Германия шунига ҳамунҷа якум марта ҷанги СССР дасташ боло мекард. То Москва 16 километр буд. 16 километр период то Москва мустаги як ҷанг ولی همین جنگ اصلا СССР فایدهش بود. همش میشه نویسن همین تاریخ اشاره کرده اخلاص کرده وقتی جنگ داشتن برای مقبره برای تعمیر کردنش 1 میلیون دلار مبلغ شد. اون وقت 1 میلیون دلار سوری تمام 1 میلیون دلار 1 میلیون دلار زیاد زیاد زیادتر. اون حاضر بر همون میگه آقا 4 تا همین مقبره همون چون خاطی کرده ремонташ буд реставратсия. یه مرتبه برای مستقل سال 1996 سال امیر نکته اعلام کردن و امیر 660 ساله یوبیله‌اش مناسبتش که این مقبره با ازگر جور کردن. وقتی تعمیر بر 4 میلیون و همش طلا دیوارا به عربی خط کردی حدیث ها نیستگی بالاش در 4 burchak aylanish bu 4 marta Muhammad bolongish burchak aylanish bu 3 marta Muhammad aylanish bu istagan. Gumbazı balandış. Ду қабата гумбаз. Миёни ду гумбазу салкам 11 метр ҷои холиш аст, чердак аст. Ин зимистони тобистон барои якум гузоштан ду қабат сохт. Вақтҳои ин фасли сангош на оли сангош сохт. Пеш вақтҳои қадима ҷои ҳамин светоба шам мемонда. Шама равшаниш ки мана ҳам ту доред, ин таҷи кучка дидем. Телефона доред ана. Ин бедоред, ин бе. Mana mana tomonidaga mana deysizmi? Отражение. Vaqti qadimda hamon joyi svetоба sham mемонда. Sham xonsa ravishga ravshanishga комната ravshan maqsadishib onlik sangoshga soxtagan.